Internetda ko'pincha avatar ortida kim turganini bilish qiyin. Hamma yerini soxta akkauntlar bosib ketgan. Ba'zan bu profillar real odamlar emas. Ular robot yoki botlardir. Bu kompyuter dasturlari maxsus bir shaklda javob beradigan qilib yaratilgan. Masalan, saylovlar vaqtida ijtimoiy tarmoqni ma'lum bir siyosiy partiya yoki siyosiy kun tartibi bilan to'ldirib tashlashi mumkin. Botlar olomonga aralashib ketadigan qilib yaratiladi, ammo ularni qanday bilib olishimiz mumkin? Agar akkaunt juda ko'p va faqat bepul tarqatiladigan narsalar haqida post qiladigan bo'lsa, javob bermasa va onlayn muloqotga kirishmasa, soxtalikdan dalolat bo'lishi mumkin. Ba'zan soxta kampaniyalarni real odamlar ham boshqarishadi. Troll fabrikalari yollanma odamlar tomonidan yuritiladi. Ular ijtimoiy tarmoqda bahslarni ma'lum o'zanga burib yuboradilar. Nima haqqoniy yoki kim haqqoniy bilish mushkul. Mashhurlarning profillarini yashil belgidan bilib olsa bo'ladi. Garchi mashhur yulduzlar ham ko'p, ammo siz ular qo'ygan narsaga ishonishdan avval yaxshisi rasmiy profillarni qidiring.